Assalomu alaykum, kanalimizning qadrli obunachilari va tasodifiy tomoshabinlar, Muhammad Sodiq Homidov kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga Paynet biznesi haqida ma'lumot bermoqchiman. Xullas, Paynet ochib biznes qilmoqchi bo'lsangiz, sizda ikkita yo'li bor. Birinchisi agent bo'lib ishlash, ikkinchisi oddiy foydalanuvchi bo'lib ishlash. Agent yo'nalishi haqida keyinroq batafsil ma'lumot berib o'taman. Hozir esa oddiy foydalanuvchi yo'nalishi haqida ma'lumot bermoqchiman. Sizda qandaydir do'koningizmi, ishxonangizmi, xullas savdo qiladigan joyingiz bo'lsa, quyidagi ikkita ilovani o'rnatasiz. Birinchisi Paynet ilovasi, ikkinchisi Humans ilovasi. Va yana sizda bank kartasi ham bo'lishi kerak. Uzcardmi yoki Humomi, buni farqi yo'q. Birinchi qiladigan ishimiz ikkala ilovadan ham bir xil raqam bilan ro'yxatdan o'tamiz va bank kartasini ham xuddi shu raqamga, ya'ni ilovadan ro'yxatdan o'tgan raqamga ulaysiz va kartangizga pul tashlaysiz. Qancha pul solishingiz bu o'zingizga bog'liq. Ana endi ilovalarga kirib, batafsil tanishtirib, ma'lumot berib o'taman. Xullas, ilovaga kirganingizdan keyin bu yerda sizda tasdiqlanmagan degan yozuv chiqadi. Siz buni pasport ma'lumotlaringizda kiritib tasdiqlab qo'yasiz. Agar shunday qilsangiz, Paynetdan foydalanish imkoniyatingiz ancha kengayadi. Eng yaxshi tarifi, kimgadir bilmasdan to'lab qo'yarsangiz, buni qaytarsangiz ham bo'ladi. Yana asosiy ma'lumotni sizlarga aytib o'tmoqchiman. Ulangan kartangizdagi pullarni yarmini Paynet kartangizga o'tkazib oling. Paynet kartangiz bu yerda turadi. 7777 bilan boshlangan raqam Paynet karta hisoblanadi. Bu nimaga kerak desangiz, ikkita asosiy sababi bor. Birinchisi, agar kartadan promo to'lov qilsangiz, ya'ni bu yerdan promo to'lov qilsangiz, sizni raqamingizga SMS keladi va hisobingizdan pul yechib olinadi. Bu sizga minusga ishlaydi. Ikkinchisi esa kartalarda kirdi chiqdi qilish imkoniyati past, ya'ni cheklov bor. Bir kunda 20 dan 50 tagacha. Xullas, bu kartalarga bog'liq. Endi kartangizdagi pullarning yarmini o'tkazib oling deganimni sababini tushuntiraman. Buning ham bir qancha sabablari bor. Bulardan bittasi, agar siz Paynet kartadan kartaga pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz, sizdan komissiya olinadi. Bu ham sizga minusga ishlaydi. Agar kartangizni o'zidan, ya'ni shu yerda shu kartadan kartaga pul o'tkazsangiz, 3 milliongacha sizdan komissiya olinmaydi. Yana asosiy sababi bu, kartangizni Humans ilovasiga ham ulagan bo'lasiz. Humansda ham komissiyasiz o'tkazmalar mavjud. Endi Humans ilovasini foydalanishni tushuntirsam, Humans ilovasini asosiy foydasi Humans raqamlariga to'lov qilish bo'lsa, undan ham katta foydasi elektr energiyalar to'lovlari uchun 2% keshbek beradi. Paynetda esa 0,2% beradi. Shuning uchun elektr energiya to'lovlari uchun Humans ilovasida mobil operatorlarga Paynet ilovasida bajargan yaxshi. Humans ilovasi sizni ba'zida bonuslar bilan ham siylab turadi. Agar sizning raqamingiz Humans bo'ladigan bo'lsa, bunda ham Paynet ilovasini singari Humans karta bo'ladi. Bu kartaga ham pul solib, to'lovlarni amalga oshirsangiz bo'ladi. Lekin Humans ilovasidan xohlagan raqamingizdan ro'yxatdan o'tib foydalansangiz bo'ladi. Xullas, Paynet va Humans ilovalari haqida savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Inshaalloh qo'ldan kelgancha hammasiga javob beraman. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, bir donagina like'ni ayamaysiz degan umiddaman. Kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying. Inshaalloh faqat foydali videolarni ulashib boraman. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.